Joriy yilning 1-aprel sanasida huquq-tartibot idoralarining Marlon shahar bo'limi xodimlari olib borgan tadbir davomida Toshloq tumanining Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini Istiqlol ko'chasi 148-uyda istiqomat qiluvchi Nazirxon Mahmudova noqonuniy tarzda mahalladagi qiz va ayollarga diniy ta'lim berayotganligi aniqlandi. Shuningdek, Mahmudovaning xonadonini ko'zdan kechirilganda bir dona Muallim Soniy arab yozuvidagi kitoblar daliliy ashyo sifatida olindi. Muallim Soniy arab yozuvidagi kitoblar daliliy ashyo sifatida olindi. Endi odamlarda shunaqa narsa bor, xalqni bo'lmagan narsalar bilan qo'rqitish. Mana biz tomonlarda mustaqil man 25 yildan beri xalqni terroristlardan qo'rqitishadi. Terroristlar biror ish qilgani ham yo'q, qilgan bo'lsa ham ular o'zlari imkoniyat yaratib bergandan keyin qilgan. Mana xalq o'zini tushunmaydi. Agar kimdir masalan biron joyda portlatgan bo'lsa, bugungi kunda quyoshdek ochilib ravshan u narsa qanday bo'lganligi, o'shani qilganlar o'zlari aytib bergan qanaqa bo'lganligini. Davlat o'zi imkoniyatlar yaratib berib, portlatishga, boshqa joyda buzishga, shunaqa kirib kelishlikka imkoniyat yaratib berib, keyin esa odamlarga ana shular bilan qo'rqitish, xuddi hindularni oy bilan qo'rqitgandek. Oyini olib qo'yaman hozir deydi, hamma sajda qiladi keyin. Bular ham xuddi shunday. Ko'rding mana, terroristlar kirib keladi hozir men qaramasam deydi, hamma sajda qiladi. Nima desa ham xo'p deydi. Masjidlarni qulflayman endi desa ham xo'p deydi. Endi hijoblarni yechaman desa ham xo'p deydi. Bu yo hijobni ichidan bomba chiqadi. Soqoldagidan bomba chiqadi. Xo'p deydi, soqolni ham qir deydi. Maktablarda ham xuddi shunday. Qur'on o'qisa ichidan bomba chiqadi Qur'onni. Yo'q, Qur'on yop deydi endi. Haligi internetlarda, televizorlarda vahima qilib ko'rsatib yotadi. Jinoiy jinoyat ustida ushladik deb kitoblarda yozib ko'rsatib yotishadi. Qarasangiz, nima ekan haligi bechoraning kitobi? Siz muallim soni. Muallim soni, ya'ni arab alifbosi. Mana shuning ichidan bomba chiqadi endi. Ko'rdingizmi, bu maqsad nima bu yerda? Xalqni bo'ynidan ip o'tkazib olish. Ahmoq qilib xalqni. Qadimdan firavnlar siyosati. Arab tilida aytganda axliqil mushkila va offiril hil deydi. Arablarda shunaqa maqol bor-da, odamlarni bo'ynidan ip o'tkazmoqchi bo'lsang, birinchi ularga bitta muammoni paydo qilda, keyin o'zingdan yechimni ko'rsat. Mana xohlasang yechim deb. Ana shunda xalqni bo'ynidan ip o'tkazasan deydi. Hozirgi kunda hatto dorilar siyosatida shu narsa qo'llanilyapti. Bitta virus tarqatiladi-da, hamma keyin boshini devorga urib, endi qanday qilaman? Haligi odam bolasi kasal bo'lib qolsa, umrini yig'ib sarflagan sarmoyasi, umrini sarflab yig'gan sarmoyasi bo'lmaydimi? Hammasini berib olaman deb turadi. Keyin haligi virus tarqatganlar bitta dorini ishlab chiqaradi sizga. Palon million so'mlik dori deydi. Olasiz, majbursiz. Hali shunda Allohga tavakkal bo'lsa odamda, iymon bo'lsa qadarga, taqdirga iymon bo'lsa, Allohga ishonch bo'lsa, bor yo'qol deysiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamlariga nabiralari joni chiqayotgandi, qizlari odam jo'natdi. Yo Rasululloh, tez yetib keling, nabirangiz o'lyapti dedi. Endi haligi qizlari ham o'ylagandi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelsalar, bir duo qilib bersalar, bir narsa bo'lsa, shifo topib ketadi biznillar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qadarga iymonlari bor edi, o'lsa o'ladi, nima deganlar shunda. Bor, qayt ayt deganlar. Lillahi ma akhaf va lillahi ma ata va tasbir va tahtasib. Bor ayt. Olgani ham Allohniki, bergani ham Allohniki. Sabr qilsin, Allohdan ajrini kutsin. Nima men, ya'ni jon tiqib beraman bunga degan ma'noda aytganlardi. Ha, qadarga iymon bo'lsa shunaqa bo'ladi. O'tkich o'qib urolmaydi odam o'zini. Haligi qizlari qo'ymasdan yo Rasululloh kelmasangiz bo'lmaydi. Boradilar, qarasa haligi bola hiqillab joni chiqyapti. Rasululloh bolaga rahm kelib ko'zlaridan yosh chiqadi, lekin o'ladi bola. Hech narsa qilib berolmaydilar. Hozir ham xuddi shunday. Buni davolanmaslik kerak demoqchi emasman. Odam ya'ni bunday burnini ip o'tkazib ketavermaydi hamma narsaga. Sal tavakkal bo'lish kerak, iymon bo'lish kerak qadarga. Bunaqangi hayotda misollar tiqilib yotibdi. Men bir hamma uchun patir bular, kalavani uchini bir ko'rsatyapman xolos. Qanday qilib xalqni ahmoq qilib ustiga chiqib olib, ularni burnidan ip o'tkazib olib, keyin qo'rqitib, oxiri ularni mana shu qul qilish darajasiga borilgan, o'shanda ham rozi bo'ldim. Bugungi kunda qarang, dunyo miqyosida qaysi davlatlarda bugungi biz tomondagidek masalan xalqni o'sha xorlash bor? Buni ko'ryapmiz masalan, odam o'rganib qolgan. U muammo ham sanamay qolgan. Haligi majburan 7 yoshdan 70 yoshgacha paxtaga olib chiqish, hammani burnini ipdan o'tkazib. Qayerda bor bu narsa? Qaysi davlatda bor, ko'rsating. Dunyoning qayerida bor? Nima qilasan, tinchlik bo'lsin deydi hozir chiqib bittasi birdaniga. Xo'p, seni mana shunaqangi ahmoqliging evaziga ko'rasanki, hali 2 avlod, 3 avlod o'tadi hamki, bola-chaqang ana shu qul bo'lib, haqiqiy bozorga olib chiqib qul bo'lib sotilishi ham hali hech qanday ajablanarlik narsa emas.
o'tdiki mana hindular o'zini o'sha bobosi ahmoqligi uchun oqtanilar kirib ularni pul qilib ushlab olib chiqib bozorlarga sotishgan keyin oyingni mana qo'yib berdim senga deb. Bu bugularda bugungi kundagi shunaqangi o'zini bir passiv hayoti sabab shunaqangi bir past hayoti sabab o'zini keyingi avlod ziyon ko'radi. Bu aslida odamlarga tinchlikni ravo ko'rishga o'xshab ko'rinadi bu odamlar iddaosi. Lekin bular o'zini tinchligini o'ylab zarriyotini qul qilayotgan odamlar bular. O'zini tinchligini o'ylab shafqatsizlar asli ana shular. Bu birinchi avlod qiynalsa ham lekin keyingi avlod hur yashasa u hech qanaqangi shafqatsizlik deyilmaydi. Haqiqiy shafqat.